Yaxshi. Вообще issiqda bu nimayam ishlar ko'p. Okey. Voh. Aytgancha, barcha barchaga salom, do'stlar. Ah. Ha, do'stlar, qaranglar, man sizlarga boya aytish esimdan chiqdi. Man boya ish qilayotgan paytim bular kelib olib televizor ko'ryapti, horror multfilm ko'ryaptimi yoki kino ko'ryaptimi, bilmadim. Даже anavi mana bunaqa generator olib kelish bo'lgan, bilmadim. Mer nimalar ko'rsatyapti bularga. Aytgancha, barcha barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Shahes va mening video roligimga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun, do'stlar, nima qilamiz? Bugun, do'stlar, ajoyib va g'aroyib mana bularni qanaqadir kinosini ko'ramiz, bolalar. Qani, qanaqa kino ekan, bolalar? Qanaqa kino, bolalar? Xo'p, suv olishimiz kerak, bolalar, va qaranglar, men элитра olganman. Xohlasanglar, men sizlarga ko'rsatishim mumkin элитра ni. Hop, birinchi suv olishim kerak. Suv juda ham kerak. Okey, hop, yaxshi. Xo'p, ana endi hozir merdan so'rasak. Xo'p, mer, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, Shahes? Nima bo'lyapti bu yerda? A, короче, qara, mana bu yerda bizni qishloqda, короче, terroristlar kelmoqda. Nima? E, короче, mana bunaqa yaxshi odam emaslar kelyapti-da. Rostdan? Ha, to'g'ri, rostdan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas lekin. Yo'q, to'g'ri, to'g'ri. Ha, anavi nima desam bo'ladi? Yovuz odamlardan, короче, to'g'risini aytsam. Yo'g'i, nima qilishimiz kerak? Shunga hozir man mana bu yangiliklardan ko'rdim. Qishloqlar ishonmadi. Xohlasang, ishonmasang, man ham ko'rsataman. Yo'q, shart emas, men sizga ishonaman. Ha, unda bo'lmasa qara. Biz ham pul yig'yapmiz. Biz ham o'zimiz ham qishloqni kuchaytirishimiz kerak. E, biz вообще hamma qishloq kuchaytira olmaymiz, bitta bo'lakda olishimiz kerak. Yo'q, e, mani pulim ham unchalik ko'p emasda. E, man siz plyus ko'ruvdim, mana oltin sandig'ingizga pachka pullar bor. Obunachilar, sizlarga modlar kerakmi? Unda men o'zimni Telegram kanalimda maslahat beraman. Bilasizlar, yaqinda men o'zimni Telegram akkauntimni o'chirib yuborgandim. Shu sababdan yangi kanallar va yangi akkauntlar ochdim. Eski kanallarga obuna bo'lgan bo'lsanglar, chiqib ketinglar. Umuman kerak emas endi ular. Mani yangi kanalimga va chatlarimga obuna bo'lib qo'yinglar va modlarni o'sha yerdan olinglar. Yangi-yangi modlarni tashlab boraman. Barchalaringizni kutib qolaman. Yo'q, uni man bankka topshirib keluvdimda, hozir olib kelgunimcha vaqt o'tib ketadi, yaxshi bo'lmaydi. Ha, to'g'ri aytasiz, mer. Bo'lmasa to'xtang. Hop, qayerda, qayerda, qayerda himoyalasak? Mani uyimni himoyalasak, e, o'zingni uyingni himoyalayapsan deydilar. Merdikini himoyalasak bo'lmaydi, qishloqlar rozi bo'lmaydi. Mana bu to'rtta uyni himoyalasak qanday bo'lar ekan, a? Mer, qarang, man juda ham ajoyib joy topdim. Qanaqa joy ekan? Mana bu to'rtta uyni himoyalasak bo'lmaydimi? Nima, mana bunimi? Ha, mana ortimdagi, ya'ni mana qishloqlarning ortidagisi. Ha, rostdanmi? Ha. Ya, to'g'ri aytasan, bo'lmasa давай pullarni olib kelinglar, tez-tez yig'ilishib qo'ymasak bo'lmaydi. Okey, bo'ldi, men hozir pullarimni olib kelaman. Aha, давай ishlab boshlaylik. Давай, qishloqlar bunaqa shokka o'tirgandan ko'ra bir ishni qilinglar foydali. Ha, do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, bizani qishloqqa qanaqadir yovuz odamlar kelmoqda, do'stlar. To'g'risini aytsam, bu yovuz odamlar, o'zlaringiz bilasizlar, nimaga tepaga chiqyapsan, Karl uying bu yerda emas-ku deganlar bo'lsa, bo'la bilasizlar, man hozir shuni. Oppa, oppa, qo'y. Mam. Mama, элитра m. Ha, bo'l, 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 do'stlar, do'stlar. Паника qilmaymiz, паника qilmaymiz. Hop, oppa, ne? Oppa, let's go, let's go. Uy. Ah. Uy, yo'qdaligini, uy. Uy, qoqib tashlaydi. Oppa. Uy, uy, sal qo'lim suv, sal qo'lim suvni ichiga kirib ketdimi? U shunday yaxta issiq kunda tomir tortishib qolishi mumkin, do'stlar. Sizlarga hozir issiq kun bo'lyapti, to'g'risini aytsam, bilasizlar, hozir yoz ham kelib qolay deyapti, maktab ham tugay deb qoldi. Lekin, do'stlar, man sizlarga mana bu kanallarga bo'lishinglarni maslahat bermayman, bo'ladi. Nima qilasizlar unaqa joylarga borib? Undan ko'ra basseynlarga boringlar, xavfsiz joylarga, eh, do'stlar. Unda mayli, mana bu pullarimni olib olaman, do'stlar, yetsa kerak. Eh, bu pulimni ham olishim kerakmi, do'stlar? Lekin juda ham ko'p pul edi. Okey, oppa. Eh, mayli, mayli, do'stlar, nima ham derdik bo'lmasa, qo'shmasak bo'lmaydi. Bilasizlar-yu, man qishloqqa jonimni fido qilishga ham tayyorman. Okey, mayli, mayli. Mer, mana man pullarimni olib keldim. Xo'p, yaxshi, okey. Voh, mer, mana qilib bo'ldim. Aha, Shaqis, молодец. Ah. Bu bo'ladi, okey, do'stlar. Mana ko'rishinglar mumkin, do'stlar, вообще четкий chiki baba qilib tashladim, do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin. Xohlasanglar, man o'zim ichkarini обзор qilib beraman. Mer, shunday obunachilarimga ichkarini shunday обзор qilib chiqay. Aha, bemalol, tez-tez bu, faqat kech qolyapmiz, bu tez-tez. Okey, bo'ldi, bo'ldi. O, do'stlar, вообще ishlatib tashladi, mer. Mayli, do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, qaranglar, bu yerda Такой, mana, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda o'zini himoya qilish uchun mana narsalar bor, bolalar. Shuni tez olib, shuni paq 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 bo'ladi, короче. Mana endi bu yerda, do'stlar, bu yerda mana bu yerda endi bilasizlar, nimaligini bilasizlar, bolalar, mana. Bu bronyalar va mana medical, короче, tibbiy narsalar, mana, ko'rishinglar mumkin, bolalar, mana. Xo'p, mana bu yerda ham qo'yganmiz, chunki juda ham kerak, do'stlar, juda ham yovuz odamlar qamoqdan qochib ketgan. Ularni to'xtatib bo'ladimi, do'stlar? Aytib bo'lmaydi va bu yerda securitymiz o'tiradi. Bu security albatta mani o'zim bo'laman, chunki qishloqlar umuman tushunmaydi, mani o'zim shunday, mana. Ko'rishinglar mumkin. Okey, hop, mana, ko'rishinglar mumkin. Okey, mana, ko'rishinglar mumkin. Mana, bolalar, mana. Oppa. Hop, mana mer. Okey, ko'rishinglar mumkin, bolalar. Bemalol buni ishlatish mumkin. Shu sababdan buni qo'yib qo'yaman. Yaxshi, biron nima bo'lib qolsa, mana shunday signalizatsiya keladi va man shunday paq chiqamanda yorib tashlayman, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu yerda, do'stlar, bu yerda просто так bu yerni o'zgartirmadik. Bu yerda kimdir charchasa, shunday tez-tez uxlaydi, chiqadi. Shunday deb, bolalar, короче. Mana bu, do'stlar, endi hozir man juda ham zo'r pozitsiya qilib olganman, do'stlar. Hozir nima desam bo'ladi? Mana bu yerda qishloqlarni полный mana shunday hamma joyda o'rab, mana shuni terib chiqamiz, bolalar. Juda ham xavfsiz yer qilamiz bu yerda, do'stlar. Unda mayli, mer, man sizga juda ham ajoyib bitta maslahatim bor. O, do'stlar, вообще boru juda ham zerikib ketdim men, do'stlar. Boydan beri qarab o'tiribman, hali beri hech nima bo'lgani yo'q. Oh. Oh. Voy, judayam ajoyib, ey, do'stlar. To'xtanglar, man kameraga qaramadim, bolalar. Полный o'tiraverib kameraga qaramadim. Gamburgerim ham. Ah. Okey, xo'p. Bu yo'liga qarasak. Xo'p, bu yo'li tinch, okey. Xo'p, adashmasam, mana bu 15-kamera edi. Va, va. Tushunmadim. O, o, do'stlar. Mana bular kim? Do'stlar, adashmasam, bular boyagi man o'ylagan kishilar, do'stlar. O, oy, oy, do'stlar, tezroq merga aytish kerak, merga. Do'stlar, tezroq mana bularni olish kerak, do'stlar, bilasizlar. Har ehtimolga qarshi u Apple, Apple'lardan olish kerak bo'ldi, tezroq Apple. O, okey. O, o, hop. O, o, okey, okey, do'stlar. Hop, mer, mer. Mer, nima bu yerga o'tiribsiz? Ya, man otisha olmayman, qo'rqaman, mani himoya qilinglar. Xo'p, xo'p, bo'ldi, mer, ana ular keldi. Ha, rostdanmi? Ha, hozir man himoya qilaman. Ha, yo'q, yo'q, ikkita qishloqni o'zi yo'q qilib tashladi. Ha, yaqinlashmalaring. Ha, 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 ha. Yaqinlashma. Bu yoqqa kel. Ha. Sanmisan o'sha qahramon, bu yoqqa kel. Va, bu yoqqa kelsan. Va. Ha, g'azabchi. Voy, qanday qilib uchyapsan? Voy. Tushunmadim. Qanaqa, nima g'alati? Ha, ha. Voy, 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 tushunmadim. Yana bular kelyaptimi, do'stlar? Voy, to'xtanglar, to'xtanglar, nimalar bo'lyapti bu yerda? Qandaydir баг bo'ldimi yoki menga nimadir shunday tuyuldimi? Ha. Yoki tush ko'rdimmi, do'stlar? Yo'q, tush ko'rganim yo'q. Hali beri mana bular ketgani yo'q-u. Qanaqa tush? Yo'q, yo'q, qanaqa tush? Hozir ko'rsatib qo'yaman bularga bittama-bitta. Okey. O, o, bittasi ketdi, okey. Voy. Yo'q, nimalar qilib qo'ydim, o'zimni do'stimni urib qo'ydim. Ha, okey, okey, bo'ldi, bo'ldi. Asta, asta, asta. Oppa. Oppa. Op. Op. Voy, do'stlar. Qochib ketganim yaxshimi? Yo'q, qochib ketib bo'lmaydi. Jang maydonida tashlash yaxshi emas, do'stlar. Okey, xo'p, bu yoqqa kel. Ha, qani? Ha, qani ular? Vah. Voy! Bu yoqqa kel. Va. Okey. U. U. Mana, hech kim qolmadi, hech kim qolmadi, do'stlar. Okey. Voh, manimcha, hamma ketdi, do'stlar. Chiqarib o'tiraylikchi, nima gap ekan? Qishloqlar, kechirasizlar. Nima qilib qo'yding, bitta do'stimizni otib qo'yding. Bilmadim, bunga uncha shug'ullanmaganman-da. Va sani ko'zi g'ilik, qo'li qiyshiq. Ne, kechir, qishloqi. Ha, do'stlar, kalla qo'yib qo'ydim man. Voh. Aytgancha, do'stlar, sizlar bitta gapimni eshitib olinglar, do'stlar. Bitta gap aytib olmasam bo'lmaydi, do'stlar. Xo'p, do'stlar, qaranglar. Sizlar Odilboyni anchadan beri ko'rmayapsizlar. Odilboyni sababi, Odilboy Telegram kanalida 1000 ta obunachi yig'a olmay o'tiribdi. Shu sababdan, do'stlar, Odilboyni Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. Telegram kanal kommentariyada bo'ladi, do'stlar. Shuning uchun, do'stlar, короче, 1000 ta obunachi qilsanglar, Odilboy juda ham katta-katta seriallar qilishni boshlaydi. Ayniqsa maktab seriali. Ko'pchilik maktab seriali olinglar deyaptilar. Deyapsizlar, manimcha, sizlar tezroq 1000 ta obunachi qilsanglar Odilboy Telegram kanalini, maktab seriali olinadi, do'stlar. Ha, bu yerda maktab seriali deyapman, lekin, do'stlar, mana bu yerda Qaytib kelishmasa bo'ldi. Menimcha, hech kim kelishmasa kerak. Oh, mer, bironta xabar yo'qmi? Xabar bor, xabar bor. Adashmasam, bular to'rtta edi. To'rttasini urdingmi? Ha, to'rttasini urdim. Ha, bo'lmasa bo'ldi. Ha, xavf xatar ortda qoldi. Ha, rostdanmi? Bu xudoga shukur. Qishloqlar bemalol ketishinglar mumkin. Xavf xatar ortda qoldi. Rostdan. Ha, bo'ldi, hammasini yo'q qilibmiz. Ah, mayli do'stlar, bugun sizlar bilan men yana Shahis bo'ldim. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Ah, kelasi videoda ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar do'stlar. O'sha gap do'stlar, mani Telegram kanalimga va Odilboy Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Okay.